Lasan var. Ama ben manyağı da bir varmak evlendim. Sen buradan yoksa çarptırken yoksa buradan. Assalamu alaikum aziz dostlar. Hurmatli yurttaşlar. Bugün biz Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida elektromototsikllar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Necha tonnaliklari, necha pul bo'lyapti? Rusumlari, barcha-barchasini ushbu videoda tanishtirib chiqamiz. Videoni oxirigacha kuzating, foydali bo'ladi degan umiddamiz. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qani bo'lmasam videomizni boshladik. Xo'p, azizlar, mana bu mototsiklni ko'rib chiqamiz. Bu mototsikl oldini mana bunaqa kuzovli. Ha. Mana oldin ko'rinishlari, tepasida xo'p, mana bunday faralari, labi arta deganlari. Xo'p, oldinda ikkita faralari, baloni. Xo'sh, dugalari bor. Xavfsizlik uchun bakovoy oynaları mana bu görünüşte. Xo'p. Eshiklarining yopilish ochilishlari. Xo'p, qulf bilan ochiladi mana. Kalit bilan. Xo'sh, mana azizlar, ichki ko'rinishlari. Xo'p, tom qismida mana bunday lyuklar mavjud. Xo'sh. Xo'p, o'tirganingizdan mana bunday rul. Mana bu tomonda xo'p, bu knopkalar ishlamas ekan. Xo'p, mana bu tomonda mototsiklni yoqib o'chiradigani, bu nima? Skora, nazad, rushnoy, xo'p, orqaga. Xo'sh, mana bu tomonda esa chap tomonda mana bunday nimasi bor. Fanarda regulyovka qiladigani. Xo'p, mana bu tomonda esa oynani ishlatadigan, o'ynartadiganini. Xo'p, mana bu tomonda tepada oyna, mana bu tomonda yozga ishlatish uchun ventilyator, ichini sovutib turish uchun. Xo'sh, mana bu yerda magnitofonlari bor ekan, kolonkalari mana bu ikki tomonda. Bu yerda monitor. Xo'p, yana nimalari bor buni ichida? Xo'sh, mana bu joyda gaz tormiz. Mana bu ikkalasi gaz tormiz. Xo'p, bu mototsikl 28 million so'm ekan narxi. Xo'sh, kredit qilib olsa ham bo'lar ekan. Xo'p, azizlar, mana bu mototsiklni ichki ko'rinishlari, orqa tomoniki. Xo'sh, 5 ta aklimatori bor ekan. 5 ta aklimator. Mana bu joyda rusumli aklimatorda. Xo'sh, mana bu tomonda miyasi, motor. Miya motor. Xo'sh. Nechigincha ekan? Xo'sh, mana amortizator, resorlari bor. Baquvvat qilib ishlangan. Mana bu tepada xo'sh, 4 ta profildan mustahkam qotirilgan. Xo'sh, ko'rib turganingizdek, mana shu ko'rinishda mototsikl. Xo'sh, azizlar, keyingi mototsiklimizni ko'rib chiqamiz. Keyingi mototsiklimiz. Xo'sh. Xo'p, keyingi mototsiklimiz buni Mustang ekan nomi. Xo'sh, bu 1 tonnalik yuk uchun moslashtirilgan. Xo'p, mana buni ham ko'rib turganingizdek, o'rlaklari mana bunday 3 qator profil bilan ishlangan ekan, mustahkam qilib. Xo'p, mana oldinda dugalari, oldin faralari, chiroqlari, xo'p, butun chiroqlar mana bunday. Xo'sh, bu monitor elektron ekan. Xo'sh, tablolari. Xo'p, mana bu dastasi nimalari bor? Signal, поворотник, данный ближе. Xo'p, yoqib o'chiradigani, skorlari mavjud. Xo'p, mana bu tomonda rushnoy. Xo'sh, mana bu joyda yuk xonasi, o'zini maxsus, mana ichida zaryadchiklari bor.
Hoş. 1800'ge 1800 nakası iken motor miyası. Hoş. Bana orka tomondan görünüş azlar. Bu motosiklilerin arkı. Hoş. 18 milyon sum. Adaşmasam 18 milyon sum değildi. Bana azlar. Şunday masketlerden bir kator turuptu. Hop. Bu motosiklilerimiz. Motosikl. Burası. Bana velo baza da joylashgan. Velo baza bu. Hop. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilsangiz mumkin. Telefon nomerlarini video pastida qoldirib ketamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.